Senga ikkinchi motivatsiya. Orqangdan gapirganlarga hech qachon e'tibor berma, chunki ular hamisha orqangda. Zokir, mollarga suv berdingmi? Zokir? Bacha? Ey bacha? Zokir? Bacha? Ey bacha? Nima qaraymisan? 2 soatdan beri chaqiryapman. Dada, men orqamdan gapirganlar umuman e'tibor bermayman, chunki ular mendan orqada. Agar oldimdan gapirsangiz, ответ beraman. Kim o'rgatdi? Chori psixolog o'rgatdi. Kelajakda men yuksalishim uchun juda kerakli narsa ekan bu. Chori psixolog onasini? Senga uchinchi motivatsiya. Qo'rqgan ishlaringni qilishni o'rgan. Qalbingni qo'rquv egallashiga aslo qo'yma. Qo'rquvga tik bo'l. Og'zingga o'choq yoqaman anang.